Kadirli vatandaşlar, bizim aviakasımızda juda ko'pchilik aytsak ham topishga qiynalyapti. Juda oson, hech qanaqa qiyin joyi yo'q, ham metroga udobniy va juda yaqin. Mana mana shu ko'rib turganingiz metro Kankova, hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Metro Kankova 10-bekitdan chiqasiz. 10-bekit, hozir sizlarga batafsil ko'rsatib o'taman vatandoshlar. Mana mana shu ko'rib turganingiz metro Kankova 10-bekitdan chiqasiz. Mana shu bekitdan chiqdingizmi, hech qayerga qayrilmaysiz. Qanaqa chiqqan bo'lsangiz, to'g'ringizga qaraysiz. Mana mana shu to'g'ringizda mana Superhand deb yozib qo'yibdi, mana Superhand. Bu mana shu barmog'im bilan ko'rsatayotgan eshikka kirasiz vatandoshlar. Mana tepada Bedbook, remont, obuv, kulichi, salon reklamalar yopishtirib qo'ygan. Mana tepada ko'ryapsiz. Siz mana Superhand deb qo'ygan, mana shu qo'lim bilan ko'rsatayotgan eshikka kirasiz vatandoshlar. To'g'ri zinapoydan chiqib borasiz, o'zi aviakassa ko'rinadi. Mana mana shu Superhand, mana shu eshikdan kirasiz. Mana bu tarafida italyanskiy kafe, shu metro 10-bekitdan chiqasiz-u, hech qayerga burilmay 10-bekit to'g'riga qarasangiz, o'zi mana ko'rinib turibdi. Superhand, mana shu eshikdan kirasiz vatandoshlar. To'g'ri kelasiz. Mana shu zinadan chiqib borsangiz, mana shu zinapoydan chiqasiz, o'zi aviakassa ko'rinib turadi. Zinapoydan chiqib to'g'ri kelsangiz, mana o'zi aviakassamiz ko'rinib turibdi. Aviakassa oltiring. Qadrli yurtdoshlar, deportni tekshirish uchun ushbu quyidagi nomerlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin va aviakassamiz yuqorida nomerni adashtirib olmang. Deportni tekshirish admin nomer, aviakassa boshqa nomer. Va ushbu ko'rib turgan raqamlaringizga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Videoni qarzi bor, qarzi yo'qlar haqida bo'ladi video. Qanday kreditdan qarzi bor, qarzi borlar uchib ketyaptimi, yo'qmi? Ushbu haqida bo'ladi. Videoni albatta o'z kanalimizdan ko'ramiz va qarzi borlar ham uchib ketyapti. Qarzi borlar bor, uchib ham keta olmayapti. Ushbu haqida batafsil sizlarga ma'lumot berib o'taman va ba'zi bir odamlarimizga men to'g'risini aytganda miyasini qoqib biletimni sotib olsam bo'ladi, lekin men bor haqiqatni aytsam ba'zi birlar noto'g'ri tushunyapti. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, o'zingiz batafsil tushunib olasiz vatandoshlar. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, qadrli aka uka opa singillarimiz, yurtdoshlar, ushbu videoni albatta ko'ring oxirigacha. Hozirda juda ko'plab berilayotgan kredit bo'yicha juda ko'pchilik savol beryapti. Ushbu kredit haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Va aviabiletlardan xabar olish uchun ma'lumotlardan birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz silkasi bo'ladi. Albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang vatandoshlar. Qadrli yurtdoshlar, ushbu videoda juda ko'pchilik mendan so'rashyapti. Bugun daj bir odam bor, o'zi ham ko'rib turgan bo'lsa agar, telefon qilib mendan so'radi. Men unga bir marta gap gapirsam, bir marta tushuntirsam, bilishingiz kerak, bundoq degan savollarni berdi menga. Juda ko'plab hozirdagi vatandoshlarimiz kredit bo'yicha masalan telefon qilib aviakassadan so'rashadi. Birinchidan kreditni olganingizdan keyin buni aviakassadan emas, o'sha kredit olgan joyingizdan borib bilishingiz kerak. Ikkinchidan o'sha kredit olgan joyingiz sizni agar sudga chiqargan bo'lsa, qarzingiz ko'payib ketgan bo'lsa yoki agar bankka bergan bo'lsa, bazaga kirgizgan bo'lsa, sudga oshirgan bo'lsa, siz aeroportda masalan pograничныйдан chiqib kelsangiz, zapret chiqib kelsa, Rossiyadan chiqolmasligingiz mumkin. O'shaning uchun buni birinchi navbatda avval o'sha kredit olgan bankingizga borasiz yoki qandaydir telefonda bor, Gosslugiyada tekshirsangiz bo'ladi. O'shani tekshirib yoki bankka borib, bankda aniqlashtirib, birinchidan kreditni olgandan keyin to'lash kerak. Bunaqa muammolarni qilmasdan odam hamma narsasini o'ziga o'zi sotib oladi birinchidan. Ikkinchidan qadrli yurtdoshlar, buni o'sha qarzingiz bo'lsa bankka borib, masalan, mana shu yoki karantin bo'lib qolganda yoki jang boshlanib ketdi yoki ish yo'qoldi, o'shaning uchun men to'la olmadim, imkon darajasida to'layman deb bankka murojaat qilib, ariza qilib bankka borsangiz, bank ushbu kreditingizni muddatini cho'zib beradi yoki kattalashib ketgan bo'lsa, ozgina foizini qisqartirib berishi mumkin. O'sha bankka borsangiz, murojaat qilsangiz, buni hammasini iloji bor. Uchinchidan o'sha bugun aytib o'tgan akamiz qo'ng'iroq qilib aytyaptilarki, siz bilishingiz kerak, bundoq-bundoq. Men masalan, men nima desa bo'ladi, hali qopoq qilib aytganda, hali miyasini qoqib, biletimni sotib olsam bo'ladi, uchib ketyapti hammasi, zakonni bo'lyapti deb aytsam bo'ladi, biletimni sotib olsam bo'ladi, lekin bizni to'g'risini aytganda, odamlarda shunday odat borki, agar men uchib ketasiz deb bilet sotsam, u aeroportda agar mabodo qaytarsa, o'sha odam mashinaga kelib janjal qiladi, ustimdan yozadi, biletni qaytar deydi, sen o'tib ketasan degan eding deydi. Bu o'shaning uchun birinchi navbatda men xudo emasman. Men oddiy bandaman. Men bu yerda o'tib ketadi deb bilet sotgan taqdirimda ham aniqda agar pograничныйдан chiqib o'tmasa, agar qarzi chiqib kelsa, agar yoki bir balo bo'lsa, men birovga javob berishni xohlamayman. Men bilgan narsamni sizlarga aytamanki, meni bilgan narsam
Masalan, mayda kreditlar mayda ihtiyojlarni qondirish uchun beriladi va bu mayda kreditlarni foizi juda katta bo'ladi. Masalan, siz 600 ming, 500 ming yoki 300 ming kredit olib mashina olsangiz, uni foizini hisoblasangiz, uni foizi kam bo'ladi. Lekin bu 15 000 kreditlarni foizi bu qisqa muddatga beriladigan i foizi katta kreditlar bo'ladi. O'shaning uchun qadrli vatandoshlar, buni to'lamasangiz siz O'zbekistonga ketvorasizmi yoki qaysi davlatga ketvorishingizdan qat'iy nazar, baribir ushbu bank siz yashab turgan hududdan turib baribir sizni sudga oshiradi. Uni O'zbekistonda bo'ling, xo Amerikada bo'ling, qizig'i yo'q. Lekin oradan qachondir o'sha banklar ma'lum bir sabab, masalan, jang uchun muzlatganmi yoki karantin uchun muzlatganmi yoki qarz ko'payib ketganligi uchun muzlatganmi, lekin qachondir baribir o'sha qarzingiz chiqib keladi. Siz o'sha 15 ming olgan qarzingizni 150 ming, 180 ming qilib to'lashingiz mumkin. Unda sizga og'ir tushib ketadi. O'shaning uchun sizlarga tavsiya qilardimki, iloji boricha kredit olmang. Bu bir. Ikkinchidan, kredit olsangiz ham o'z vaqtida to'lab yuring. Endi kredit olganlarni uchib ketish ketmasligi haqida sizlarga aytmoqchi bo'lsam, masalan 3 kun bo'ldi, 67 ming kreditdan qarzi bor edi bir akamiz, Toshkentga uchdilar, O'zbekiston havo yo'llarida 67 ming rubl kreditdan qarzlar bor edi. Men aytdim, bu aka dedim, bunga men hech narsa deya olmayman. Lekin qarzi bor, uchib ketayotgan ham bor. Qarzi bor. Kimlardir aeroportda bazadan chiqib Rossiyadan chiqa olmayotganlar ham bor. Kimlardir qarzi bor, uchib ketyapti. Bunga hech kim hech narsa deya olmaydi. Menga savol berishyaptiki, men uchib keta olamanmi? Siz bilasizmi deydi. Men masalan shuni miyasini qoqib biletimni o'tkazsam bo'ladi, lekin ertaga men javob bera olmayman u narsaga. Masalan, bunaqa holat bo'ldi. 3-4 ta odamimiz keldi, qarzim bor dedi. Men xuddi o'sha gapni aytdim. Bu narsaga men javob bermayman dedim. Lekin qarzi bor, o'tib ketayotgan ham bor. Kimlardir qarzi bor, o'tkazmasdan qop ketayotganlar ham bor deb aytdim. Bu yog'i o'zi xudoga tavakkal dedi, biletda shart oldi, uchib ketdi. Endi ba'zi bir uchib ketolmaganlar ham bor. Masalan, o'sha 3 kun oldin Toshkentlik akamiz, agar o'zlari ko'rib turgan bo'lsa, kommentariyaga ham yozishlari mumkin o'sha akamiz. 67 ming rubl qarz bilan men xuddi o'sha gapni aytdim. Kirgizgan bo'lsa, bazadan chiqsangiz, agar chiqishi Rossiyadan chiqarmasligi mumkin, agar bo'lmasa yoki kirib kelishingiz ham mumkin deb aytdim. Tavakkal xudoga dedilar, biletni oldilar, 67 ming qarz bilan uchib ketdilar. Pograничныйдан o'tib, посадочный залда menga telefon qilib, yo'ldoshlar hammasi zo'r bo'ldi, o'tdim, men uchib ketyapman dedilar. Endi bu gaplar nima demoqchiman? Bu narsa tanlov o'zingizda. Birinchidan, bank bilan aviakassani hech qachon bir-biriga aralashtirmang. Biz ushbu uchib ketayotganlarni, bo'pti, qarzi bo'lsa ham uchib ketganlarni ko'rgan bo'lsak ham yoki o'sha qarzi bor uchib keta olmaganlarni ko'rgan bo'lsak ham, lekin bu yana bir marta aytib o'taman. Agar bazada bo'lsangiz, sizni kirgizgan bo'lsa bazaga, o'sha bank qarziz borligi uchun sizni bank kirgizgan bo'lsa bazaga, siz chiqib keta olmasligingiz mumkin. Pograничныйдан sizni qaytarish mumkin. Mojbit kirgizmagan bo'lsa, o'tib ketishingiz mumkin. Bu yolg'iz Alloh biladi hammasini, yoki o'sha bankka olib berishingiz mumkin, yoki o'sha qandaydir gospuslugiyadan tekshirib bilishingiz mumkin. O'shaning uchun qadrli vatandoshlar, sizlarga yana bir marta qaytarib o'taman, bu haqda juda ko'p savol bermanglar. Men sizlarga bor narsani aytib o'tyapman. Bu yog'i Allohga tavakkal yoki bank kreditingizni to'lab keting yoki o'sha bankka borib kreditni muddatini cho'zdirib, foizini qisqartirib, vaziyatni tushuntirib, qandaydir bir dokument qilib ketishingiz mumkin vatandoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videoroliklarimizda ko'rishguncha albatta videoni like bosib kerakli joylarga tarqatib qo'yamiz, podlitsa qilib qo'yamiz. YouTube kanalimizga albatta obuna bo'lishni unutmang. Birinchi kommentariyada Telegram kanalimiz ssilkasi bor. Albatta Telegram kanalimiz ssilkasiga ham o'tib obuna bo'lishni unutmang vatandoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.